Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Nafs tarbiyasi silsila darslaridan birodarlar muroqaba manzilatini o'qiyotgan edik, davom etkazamiz. Muroqaba manzilatiga aloqador hadislar. Jabroil alayhissalom Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldiga notanish kishi suratida kelib, islom, iymon, ihson haqida so'radi. Ana shu so'ragan savollarning bittasi islom nima? Islom mana bu 5 ta narsa. Iymon nima? Mana 7 ta narsa. Ihson nima? An ta'budalloha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihson Allohni ko'rib turgandek unga ibodat qilishing. Garchi Allohni ko'ra olmasang ham, u seni ko'rib turadi. Ya'ni Alloh meni doim ko'rib turadi degan e'tiqodda turish va mana shu hisni doimiy suratda qalbingizda bor bo'lishligi sizni muroqaba holiga olib keladi. Muroqaba manzilati nima? Haq subhanahu va taolo bandaning zohiri va botinidagi narsalarini doim bilib turishiga bo'lgan aniq ishonch va mana shu ishonchda bandaning mustahkam va doimiy bo'lishi muroqaba manzilati deyiladi. Aniq ishonasiz, Alloh sizni ko'rib turibdi. Mana shu narsani qalbingizda aniq ishonchi bor va mana shu ishonchda mustahkamsiz va doimiysiz. Savol: ora-chorada, goh-gohida Alloh sizni kuzatayotganligini his qilib qolasiz. Shu narsa ham muroqaba deyilar ekanmi? Yo'q. Hozirgi ta'rifda mustahkam bo'lasiz va doimiy bo'lsangiz, keyin muroqaba manzilatiga ko'tarilasiz. Agar mana shu shuur, his davomiy bo'lsa, har qanday holatingizda Alloh sizni kuzatib turganini his qilayotgan bo'lsangiz, uyingizda, ko'chada, yolg'iz qolganingizda, odamlar orasida, hazili jiddingizda, safaru hazaringizda, agar har bitta holatingizda Alloh sizni kuzatib turganligini his qilib turgan bo'lsangiz, demak siz eng oliy martabaga erishibsiz. Muroqaba martabasiga. Eng muhim martaba, eng foydali martaba Alloh seni kuzatib turganligini his qilishing. Bunday qarangda, haqiqatan shu savolni bersangiz, ha, men doim shunaqaman deya olmaysizda. Gohida taqvoyimiz tutib qoladi. Qiyin bo'lgan ishni ham shart osonlik bilan qilib qo'yamiz. Gohida o'sha qarash harom bo'lgan narsani ko'rganda shart ko'zimizni olib qochamiz. Oson bo'ladi. Gohida o'sha shuur yo'q bo'lib qoladi, tikilib turaverasan. O'nni kelganda o'sha bir 10 ming so'mni shart berib yuborasan, endi o'nni kelganda o'sha 50 so'mni ham bera olmaysan. Demak, ana shu his doim tursa, siz uchun ana shu katta gunohlardan tiyilishlik hech narsa bo'lmas ekan. Muroqaba manzilati. Muroqaba birodarlar, bu ilmning samarasi. Sizni ilmingiz yetarli bo'lsa, keyin muroqabaga yetib borasiz. Masalan, katta bir savdo markaziga kirdingiz, biznes centerga. Kirishga yozib qo'yibdi. Markaz video kuzatuvda. Har tomonga qarasangiz, haqiqatan kameralarni o'rnatib qo'yibdi. Har tomonda kameralar turibdi, ko'ryapsiz. Kamerani ko'ziga tushmaydigan bironta joy yo'q. Mana shu savdo markazining har bitta burchagini kameralar suratga, tasvirga olib turibdi. Endi shuni ko'rib, bilib, boyaga e'lonni o'qib turib ham biror narsani cho'ntagingizga o'g'limcha savolishligingiz aqldan bo'ladimi? Yo'q. Nimaga siz o'g'illik qilmaysiz? Chunki sizda bilim bor. Kamera nimaligini bilasiz va uni yozayotganligini bilasiz, kuzatuvdaligini bilasiz. Bilishingiz sizni to'g'ri bo'lishga majbur qilyapti. Endi shu savdo markaziga ikkinchi odam keldi. Sahroyi. O'qishni ham bilmaydi, yozishni ham bilmaydi, video kamerani ko'rmagan, uni nima ish qilishini tasavvur ham qilmaydi. Bu xatti-harakatlari yozilib turishini bilmaydi. Bu odam nima qilishi mumkin endi? Bir burchak o'rtada hech kim yo'q joyda ko'rib turib, hech kim ko'rmayapti deb cho'ntagiga sovoladi bir narsani. Nima uchun o'g'irlik qildi u?
ilmsizligi uchun, bilimsizligi uchun. Oldi, markazdan chiqib ketayotganda ushlanadi, sharmandalik. Demak, muroqaba bu ilmning samarasi. Innama yaxshalloha min ibadihil ulama deydi Alloh taolo. Albatta bandalar orasida Allohdan ko'proq qo'rqadiganlar olimlar. Nima uchun? Ular Allohni boshqalardan yaxshiroq taniydi-da. Ular Allohni boshqalardan yaxshi tanigani uchun, rizq nima ekanligini boshqalardan yaxshiroq tushungani uchun yolg'on ham gapirmaydi savdosida. Harom harishga ham qo'lini urmaydi, xotirjam bo'ladi. Uyindasan, seni hech kim ko'rmayapti, xohlagan ishingni qilishing mumkin. Mana shu joyda o'zingizni kimligingizni sinang. Televizorni qo'yib o'tiribsiz, o'zingizga shu bir faxsh narsa chiqib qoldi. Shu yerda o'zingizni kimligingizni sinang. Qoida. Yolg'iz qolganida ham bandani ma'siyatdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh uning biron amaliga parvo qilmaydi. Qaytaramiz. Bir banda yolg'iz qolganda ham uni shu yolg'iz qolgan holatda gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh bunaqa bandani bironta amaliga parvo qilmaydi. Chunki uni amallari riyo, xo'ja ko'rsin, suma. Buni o'rniga ko'chada ham bir xil, uyda ham bir xil bo'lsa-chi? Siri oshkorasi bir xil bo'lsa-chi? Mana shu odam haqiqiy najotga erishadi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Rak'atani min wara'in khayrun min alfi rak'atin min mukhallatin." Taqvo bilan, vara' bilan o'qilgan 2 rakat namoz gunoh savob aralashib o'qilgan 1000 rakat namozdan afzal. Demak, muroqaba ilmning samarasi ekan. Allohni qancha yaxshi tanisangiz, dinni qancha yaxshi tushunsangiz, demak muroqabangiz martabasi, darajasi shunga yarasha bo'ladi. Muroqaba martabasi haqida aytilgan so'zlar. Kim doim Allohni o'zining fikrida, o'yida tutsa, kuzatib turganini qalbi bilan his qilsa, bas Alloh bu bandani adashib ketishdan saqlaydi. Bu doim hayolingizda, o'yingizda turishni misoliga Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan ana shu sahrodagi bir cho'ponni hodisasi bizga misol bo'ladi. Umar ibn Xattob xalifa safarda ketayotdi hamrohlari bilan, sahroda bir qulni qo'y haydab yurganini ko'rdi. Haligini sinamoqchi, imtihon qilmoqchi bo'ldi-da, chaqirib turib, qo'ylardan bittasini menga sotmaysanmi dedi. Haligi aytdi, men qulman, qo'ylar meniki emas, qo'ylar sayyidimniki dedi. Menga pul kerak dedi. Ha, bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan, bittasini sotaver, pulni beraman senga dedi. Deganda cho'pon aytdiki, xo'jayinim oldida men ishonchli odamman. Agar bo'ri yeb ketdi desam ishonadi, ammo Allohchi dedi. Ana, doimiy suratda Allohni yodida tutib turishligi, Alloh uni kuzatib turganligini his qilganligi shu gapni aytishiga sabab bo'ldi. O'sha boya gapda, o'sha yolg'iz qolganingizda gunoh ro'paringizga kelganda shart yuzi o'gira oldingizmi? Demak, Alloh yodingizda turuvdi. Gohida inson o'zini o'y hayoliga erkinlik beradi. Shunda uni ko'nglidan Alloh norozi bo'ladigan ishlar o'tadi. Ma'siyatni tasavvur qiladi va o'sha ma'siyatni qilayotganligini ko'z oldiga keltiradi. Allohdan uni uzoqlashtirib qo'yadigan amallarni o'ylay boshlaydi. Agar mana shunday holat o'zini oqimiga tashlab qo'yilsa, katta gumon bilan ana shu o'y hayollar amalga aylanib ketadi. Alloh azza va jalla bandaning hayoliga kelgan narsa uchun hisob kitob qilmaydi, jazolamaydi. Bu aniq. Ko'nglimizdan, hayolimizdan o'tgan narsaga bizni Alloh taolo hisob kitob qilmaydi. Ammo hozir aytyapmiz, agar banda o'yiga, hayoliga kelgan narsani o'z holiga tashab qo'ysa, gunoh, ma'siyat bo'lgan fikrlarni to'xtatmasa, jilovlamasa, bir kun kelib oyog'ini toyilib ketishi bor. Ana shu o'y fikrlar amalga aylanib ketishining xavfi bor. Ana shu katta gunohlarni qilib qo'ygan odamlar bor.
Ular ham o'zi aslida mana shu gunohni qilishni xohlashmagan. Shunga kirib qolishdi, oyog'i toyilib ketdi. Nimaga? Hozir biz aytayotgandaqa o'y fikriga erkinlik bergan, o'sha qarash kerak bo'lmagan tomonga bir qarab qo'ygan, ikki og'iz hazillashib bir so'z otgan, tabassum qilgan, gaplashgan, va'dalashgan, uchrashgan, keyin fahsh bo'lgan. Demak, ana shu katta gunohlarga kirib qolganlarni shu gunohga tushib qolishligining asosiy sababi o'y hayoliga erk berishlik. Shuning uchun ehtiyot yuzasidan, taqvo yuzasidan o'y hayolingga erkinlik berma, birodar. Gunoh ma'siyat haqida fikr qilma. Ha, bu o'y fikring uchun hisob-kitob qilinmaysan, ammo buni orqasida katta xatar bor. Vaqt o'tishi bilan ana shu o'ylaring sekin astalik bilan amalga aylanib qolishi mumkin. Voqelikda ana shu ma'siyatga duch kelgan paytingda unga qarshi turgani zaiflashib qolasan. Insonni o'yidan, insonni qalbidan o'tadigan narsa 6 xil bo'ladi. Shundan 3tasiga gunohkor bo'lmaydi, qolgan 3tasiga gunohkor bo'ladi. Agar bir odam hayolida dindan chiqsammi deb o'yga borsa, dindan chiqib ketadimi, yo'qmi? Niyat qalbning ishi bo'lganligi uchun avvalo qalbda niyatgacha bo'lgan bosqichlar borligini bilib qo'yishimiz kerak. Qalbni biror narsaga qanday bog'lanish haqida Ibn Hajar rahimahulloh alayh Ibn Abi Jamradan quyidagi rivoyatni keltirgan. Qalbga keladigan narsalar quyidagi tartibda bo'ladi. 6 ta. Al-hammatu birinchisi ko'ngilga kelish. Al-lammatu ikkinchisi istek paydo bo'lish. Al-xotaratu uchinchisi o'y fikr kelishi. Ko'ngilga kelish, istek paydo bo'lish, o'y fikr kelish. Bu 3taga gunohkor bo'lmaysiz, chunki buni siz nazorat qila olmaysiz. 4-tinchisi an-niyatu, niyat qilish. 5-tinchisi al-irodatu, qasd qilish. 6-tinchisi al-azimatu, azmi qaror qilish. Mana bu 3tasiga gunohkor bo'lasiz endi. Ma'qulmi? Birinchi 3tasi ko'ngilga kelishi, istek paydo bo'lishi, o'y fikr kelishi, bu siz kontrol qila olmaysiz, nazorat qila olmaysiz buni. Unga gunohkor bo'lmaysiz. Ammo undan keyingi 3tasi niyat, qasd, azmi qarorga gunohkor bo'lasiz. O'shuning uchun boshidagi 3tani yo'q qilib qo'ying-da. Keyingi 3talikka yetmay qo'yarasiz. Auzu billahi minash shaytoni. Shayton nimalarni olib kelmaydi hayolingizga? Shunaqa bir noma'qul, umuman insonda tabiatiga to'g'ri kelmaydigan fikrlarni, o'ylarni olib kelgan paytda inson boshida bo'g'ib qo'ysa bu fikrlarni, keyin niyat qilmaydi, qasd qilmaydi, azmi qaror bo'lmaydi. Shuning uchun birodarlar, bunda o'sha oxirgi 3tasida gunohkor bo'ladi. Yana bir karra takrorlaymiz. Kim doim Allohni o'zining fikrida, o'yida tutsa, kuzatib turganini qalbi bilan his qilsa, bas Alloh unday bandani adashib ketishlikdan saqlaydi. Endi siz gunohni hayolingizga kelganda qaytarib tursangiz, oyoq qo'lingiz bilan gunoh qilmaysiz-da. Alloh azza va jalla ana shu gunoh ma'siyatni boshida hayolida yo'q qiladigan, Alloh taoloni doimiy suratda kuzatib turganligini his qilib turadigan bandalardan bo'lishimizga tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.